Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bek Buxoro kanalining obunachilari, sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolimiz Buxoro avtomobil bozoridan Tico narxlari bilan hafta kuniga yakshanba kun sanasi 19-dekabr 2021-yil. Bizni musofir yurtlardan yurib kuzatayotgan yurtdoshlarimiz oltin boshlar zamon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik. Hammalaringizga nasib bo'lsa aylasin deb videorolimni boshlaymiz. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan like tugmasi hamda podchasa tugmasini bosishni unutmanglar. Bizni 78% kuzatuvchi yurtdoshlarimiz bez obuna, bez podpiska kuzatishyapti. Ekranni mana shu yerga podpisatsiya yoki obuna tugmasini chiqib turadi. Shuni bittagina bosib qo'ysangizlar, biz chiqarib borayotgan 15 dan ortiq videorolikni ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar. Qani biz videorolikni boshladik. Obunachilar, sizlarga ko'k rangdagi Tico avtomashinasidan ko'rsatishga boshladik. Haftakuniga yakshanba kun sanasi 19-dekabr 2021-yil. İlk avtomashinamiz 1998-yilda ishlab chiqarilgan, motor holatlari ajoyib, yoqilg'i benzinda. Diskasi o'ziniki, balon holatlari yangi ekan. Shunday izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarim guruchni chiqonlar kiygizilmagan, minolim tashlanmagan. Yurgan yo'li 400 240 mingta. 240 mingta. Yurgan yo'li 240 mingta. Mana avtomashina. To'liq ko'rinishi. Aka? Aka. Yil nechi buni? 98 a? 2 yurgan 240 mingta ekan. Kraskasi qanday? Polnimi? Polni siratni. Xo'sh, puli nechi millionmiz? Puli 28 million. 28 million savdosi bor, ha? 27 million bo'lishi. 27 million bo'lishi. Ha. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 961. 961. 71. 71. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Tico avtomashinasi Buxoro avtomobil bozoridan. Aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Tico'dan ko'rsatib o'tamiz, Buxoro avtomobil bozoridan. Tico avtomashinamiz ishlab chiqarilgan yili 2000-yil. Motor xonalari mana avtomashinamiz o'rtacha motor xonada. Diskasi o'ziniki, balon holatlari ham normal holatda. Eshiklarimiz uchni chuqurlar kiygizilgan. Mana yurgan yo'li 451 ming km. 451 ming km. Mana avtomashinamizni to'liq ko'rinishi. Aka, kraskasi qanday buni? Bir-biriga sepilgan, ha? Yili 2000-yil, yurgan 451 mingta, kraskasi bir-biriga, puli nechi pul deyapsiz? 16 million, savdosi bor. Kelishtirib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 287. 57-53, ha? Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Tico avtomashinamiz. Ko'chalardan ko'rsatishga davom etamiz. Tico avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Motori ishlab turibdi mana. 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Signalizatsiyasi bor ekan, motorchasi zo'r. Yoqilg'isi benzin, diska, o'ziniki balon holatlari zo'r ekan. Kalpakchalar qo'yilgan. Shumka bo'lmagan, ha, aka? Bitta tushing. Shumka bo'lmagan. Eshiklar ruchnoy, chuqurchalar bor. Minolim tashlangan, yurgan yo'li 297 ming km. 297 ming km. Ha, pult multlamas. Buxoro mashinam bu? Ha. Nomer 85 ekan, qizil tepami? Ha. Kraska qanday, tog'a? Mollikdan pas kraska bo'lgan. Yili 2001 ekan, yurgani nechta edi? 297 mingta, 297 mingta. Puli nechi pul deyapsiz? 28. 28 million savdosi bor, ha? O'tib beriladi. Ha, telefon nomeringizni ayting. 93lik. 081. 0555. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Tico avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Mana aziz obunachilar, sizlarga jigardaymi bu, ha? Jigar rangdagi Tico'dan, navot, ha, navot rangdagi Tico'dan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 3 poroshenlik ishlab chiqarilgan yili 2001-yil. Yoqilg'i benzin. Diskasi o'ziniki, balon holatlari ham normal ekan. Eshiklarimiz ruchnoy, chuqurlar kiygizilmagan, kiygizilgan ekan, linoleum tashlangan. Yurgan yo'li 286 ming km. Ha? Ha. Moshincha. Ajoyib holatda ekan. Zang ko'targan joychalari mana bu yerga bog'lanadi.
Краскасы қалай мұны тоғо? Краскасы полный сұрады. Тегелі маған. Петнова ма? Ха. Елі бір, 2000 бар. Юргені 180. 180 төлмейін, тәмшіне. Пүлі неш білді осыла? 20 миллион қам бол. 20 миллион саудасы бора. Келістері береміз. Телефон номер айтын әкін? 94-лік. 125. 125. 72. Mana aziz obunachilar sizlarga oq rangdagi Tikyodan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Mana hukumat holatlari 2001-yilda ishlab chiqarilgan mana motorchasi bu holatda. Bizgacha o'ziniki balonlari yangi. Shu izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz ruchnoy, chixolla kiygizilmagan, ninolim tashlanmagan. Yurgan yo'li 117 000 km. Yürüyene 117 bin kilometr. Yürüyene 117 bin. Hoş, aga 2000 bırakan 117 bin de yürüyen aga. 117 bin. Kraskası kana? Tek kapot 100 den tamam. Başka bir kraskası yok. Pulu neç pulu olsun? Salon yani. Pulu neç pulu olsun? 30 milyon saldosu bor ha? Geliştiri beramız ha? Geliştiri beriladı. Telefon numara aytık. 90'lik. 511. 61-34. 61-34. Bana şu telefon numara alakaya çıkarsın. Kimge makul buysa. Tiki hafta maşinamız. Obunachilar sizlarga Maloshin Sweet'dagi Tikyodan ko'rsatib o'taman. Buxoro avtomobil bozoridan motor holatlari mana. Bu mashinamiz 2002-yilda ishlab chiqarilgan. Yoqilg'i benzin ha, to'g'ri? Benzin. Yoqilg'isi benzin. Ko'zini radnoy diskasi, Damas'ning balonchalarida. Eshiklar uchun chiqolchalar kiygizilgan, ninolim tashlanmagan, 189 000 yurgan yo'li. 189 000 yürügen yolu. Akım akım kattı mı kattı abi? Akım kattı. Çora zor bana. Şu akı yılı 2002 yakan yürügen burası. 180 nakta. Burası 80 törlüğün tam şuna. Kraskası kanı? Kraska krelo ile iş kapitno bu. Krelo iş kapitno. Lavoyla kapitno. Ne iş pulsuruz? Pulu ne iş pulsuruz? Tamam. 28 aytilibdi, 25 bo'lsa mashin beriladi. 25 dan tushilmaydimi? Yo'q, 25 beraman. Telefon nomeringiz ayting. 90'lik 745 77 41. 77 41. Mana shu telefon nomerga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Tikyo avtomashinamiz. Sizlarga yashil rangdagi Tikyo avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. 1998-yilda ishlab chiqarilgan Tikyo avtomashinamiz. Yoqilg'i benzinda, diskalari o'ziniki, balon holatlari yangi ekan. Shuni izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz ruchni, chiqolchalar kiygizilgan, balonchalar kiygizilmagan. Yurgan yo'li 219 000 km. Mana ichki salonlari. Tezroq syomkasini qilamiz azizlar. Harakat qilish kerak. Ulgurishga, syomkalarga. Kun ham ketib qoldi. Yili 1998-yil. Yurgani nechta edi aka? Yurgani ko'ring, ko'ramiz. Yurgani 219 000 ta. Yurgani 219 000 ta. Kraskasi qanday? Zangchasi. Zangcha olingan-a. Puli nech pul deyapsiz? 27 million. 27 million savdosi bor. Telefon beramizmi? Telefon nomeringiz ayting. 90 91. 90 91. 71 71. Mana shu telefon nomeringizga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Tikyo avtomashinamiz. Obunachilar sizlarga dollar rangdagi Tikyodan ko'rsatib o'taman. Motori mana ishlab turibdi. Tosh propani ham bor aka. 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Motor holatlari o'rtacha. Balonlar o'rtacha, diskasi o'zini radio diskasi. Benzolyatsiya bo'lgan, eshiklar uchun chixolla kiygizilgan, ninolim tashlangan, yurgan yo'li 242 000 km. Mana. Yurgani 242 000 km.
qafasiga O'zbekistonning gerbi yopishtirib qo'yilgan. Xo'sh, yili 2001, yurgan 242 mingtami? 250 mingta. Kraskalar qanday? Bo'lmasin, eshitdim. O'zim qolmaganman, lekin Pulun neçə biləsiniz? 200. 200 olur. 2200 olur saldosu var ha. Ötü verilədi. 20 milyon. 20 milyona verməzdim. Ha, telefon nömrəsi aytdı. 99-lik 333 7383. Mana telefon nömrələri əlaqəyə çıxasınızlar. Kimə məqul bolsa, mana tikə avtomaşinamı.